Juhud podshohning olovga g'azab qilgani. Dedi shoh o'tga qarab: ey fe'li tez, qayda qoldi kuydirish xulqing bu kez? Nega yoqmaysan, qani ul dahshating? Baxtimizdan yuz burishmi maqsading? Nega yongay senga yor otashparast? Senga yot qanday qilib topmas shikast? Ey olov, yo'q senda hol sabr etgani. Nega yoqmaysan, axir qahring qani? Voh, ko'zim bog'liqmi yo men hushband? Yonmagay o't shu'lasi garchi baland. Qildi jodu kim seni yo simiyo, baxtimizga qarshilik qildingmi yo? Dedi otash: men o'shal ey butparast, menga kirmay demagil taftimni past. O'shaman tabimda otash tab, lek dasturim haq amri, men ul tig'idek. Turkman iti o'tovda pildirar, kelsa mehmon suykalib dum silkitar. O'tsa begona o'tov yonga agar, barcha itlar unga sherday tashlanar. Bandalikda men emas itdan-da kam, turkdan kammas hayotda Tangri ham. Senga gar tabing o'ti g'am keltirur, yonmaging din shohining amri erur. Qilsa tabing o'ti gar shodlikka yor, ulni ham din shohi toptirgay qaror. G'amga botsang qil tazarru tavba qil, g'amni xoliq yo'llagay sabr aylagil. Xohlasa g'am manbayin nurlik etar, har kishanlar manbayin hurlik etar. Qilgusi xok, o't, havo, suv bandalik, bizga jonsiz haq uchun jonli tirik. O't mudom turgay qiyomda haq uchun, aylanar oshiq misoli kecha kun. Toshni ur temirga uchqun sachragay, sachrar uchqun gar Xudo amr aylagay. Ursa temirga jafo toshin agar, er xotinday zurriyotin tarqatar. Bo'lsa tosh temir bu holga gar sabab, sen yana yuksakka boq ey ezgu qalb. Bul sababdan ul sabab paydo erur, besabab har bir sabab qaydan kelur? Ul sabab kim anbiyoga bo'ldi yor, bul sababdan ul sabablar barqaror. Bul sababni ul sabab bedor etar, besamar aylab gahi bekor etar. Bul sababning mahrami aqlu ziyo, ul sabablar mahramidir anbiyo. Bul sabab nedir? Rasan dermish arab. Bul rasan keldi quduqqa haq sabab. Ul rasandan aylanar charx erta kech, ko'r kishi charx egasin ko'rmaydi hech. Dahraro sen bul sabablar rishtasin aylanuvchi charxidan deb bilmagin. Aylanolmassan agar charx holiday, yonmagaysan xuddi cho'lning toliday. Yel olov ichgay Xudoning amridan, mastikov Alloh sharobin ta'midan. Suvda hilm, o't qahri haqdan ey o'g'il, ko'zni ochsang so'ng ko'ringay senga bil. Yel agar ogoh emas haq amridan, farq etarmi o'zgani ot qavmidan?